FIFA rasmiy sayti yilning eng yaxshi futbolchisi, darvozaboni va murabbiy sovrini uchun asosiy da'vogarlar ro'yxatini e'lon qildi. Bu ro'yxatda har bir yo'nalishda 3tadan asosiy da'vogarlar qolishgan. Barcha sovrinlar o'z egalariga shu yilning 24-sentyabr kuni Londonda topshiriladi. FIFA yilning eng yaxshi murabbiy sovrini uchun 3ta da'vogar nomini e'lon qildi va ular quyidagicha ko'rinishda. Zlatan Dalic, Xorvatiya terma jamoasi. Didier Deschamps, Fransiya terma jamoasi. Zinedine Zidane, Real sobiq bosh murabbiyi. Zlatan Dalic bilan Xorvatiya terma jamoasi bu yilgi jahon chempionatida finalgacha yetib bordi va yakunda 2-chi o'rinni egalladi. Didier Deschamps esa Fransiya termasi bilan bu yilgi jahon chempionatida g'olib bo'ldi. Ular finalda Xorvatiya termasini mag'lubiyatga uchratishdi. Zinedine Zidane Real klubi bilan Qatarovga 3-chi marta Yevropa Chempionlar Ligasida g'olib bo'ldi. Yilning eng yaxshi darvozaboni sovrini uchun asosiy kuchli uchlik quyidagi posbonlardan tashkil topgan. Tiba Kurtua, Real, Belgiya terma jamoasi. Kasper Schmeichel, Leicester City, Daniya terma jamoasi. Hugo Lloris, Tottenham, Fransiya terma jamoasi. FIFA yil futbolchisi sovrinining finalchilari ro'yxatini e'lon qildi. Ro'yxatdan quyidagi futbolchilar joy olishdi. Cristiano Ronaldo, Juventus, Portugaliya terma jamoasi. Luka Modric, Real, Xorvatiya terma jamoasi. Muhammad Saloh, Liverpool, Misr terma jamoasi. Cristiano Ronaldo bu yil Real safida qatorasiga 3-chi marta Yevropa Chempionlar Ligasida g'olib bo'ldi va turnirning eng yaxshi hujumchisi sovrinini oldi. Luka Modric ham Real safida Yevropa Chempionlar Ligasida g'olib bo'ldi va turnirning eng yaxshi futbolchisi sovrinini ham oldi. Shuningdek, Modric Xorvatiya termasi safida Jahon chempionatida 2-chi o'rinni egalladi. Modric turnirning eng yaxshi o'yinchisi deb e'lon qilindi va unga Jahon chempionatining oltin to'pi berildi. Muhammad Saloh Liverpool safida Yevropa Chempionlar Ligasining finalgacha yetib bordi va yakunda Realga mag'lub bo'lib 2-chi o'rinni egalladi. 2007-yildan beri ilk marta ushbu ro'yxatga Barcelona forvardi Lionel Messi kiritilmadi. Aynan o'sha yildan boshlab Messi sayyoramizning eng kuchli 3ta futbolchisidan biri sifatida tan olinayotgan edi. Eslatib o'tamiz, barcha g'oliblar nomi 24-sentyabr kuni Londonda e'lon qilinadi. Siz Charm Top kanalida eng so'nggi futbol yangiliklarini tomosha qildingiz. Bizga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. Futboldan uzoqlashmang.